Gmail.com. Korxonamizni shu yilning may oyidan boshlab faoliyatimizni boshladik. Sayxunobod tumanida temir daftar, ayollar daftarida ro'yxatda turuvchi ayollarimizni 60 ish o'rni bilan ish bilan ta'minladik. Bu ish o'rni bilan ta'minlashda Sayxunobod tuman soliq inspeksiyasi tomonidan ishchilarni mehnat daftarchasini yuritish, hujjatlarini yuritish, ularga daromad solig'i hisoblanishida tuman soliq inspeksiyasi tomonidan tushunchalar olib borilmoqda. Bundan keyingi faoliyatimizda ham soliq hisobotlarini hisoblanishi barcha yo'nalishlarda tuman soliq inspeksiyasi bilan birga faoliyat yuritamiz.